Yana bir bor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ko'kim rashqbozlari, assalomu alaykum ham vatanon. Mana bisorkas manba telefon qada zang zada pursidoz uloq gujova meshudas yaxshilash megut ipodromi Gulistonma meshad megut kuta zang zad ne uloq polya va omde mana polya tayyor kanivodomba patar va apatar 15 kilometr qishloq bor. 15 kilometr chetba mana Tayyorkadagi hamjavor ros omdan megirton buzkashi ko'kmar Kanibodom shahri Patar qishlog'ida mana Patardan 15 kilometr chekkada polya shu yerda bo'ladi ko'kmar mana shu yerda bo'ladi hozir polyani chiroyli qilib videoga olaman ko'raverasizlar mana albatta polya liniya paskimari urgumari hammasi tayyor mana bugun tayyorlab uje malarda Maşınları tayyorlab qo'ydik. Hozir su sochib, su sepib, salqin qilib tayyorlaymiz. Xudo xolasa, ertangi ulog'imiz chiroyli bo'lib o'tadi. Bemalol kelib joylashlaringiz mumkin. Mana tomosha qiladigan joylar ham juda ham chiroyli. Tepaga chiqib bemalol hammalaringiz joy bo'ladi. Balantdan ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerdan yana bitta furamiz kelyapti. Mana bu yerda mana bemalol mashinalar qo'y mehmonlar tursa bo'ladi. Hola, bu yerda pastga tushdik. Furalar tayyorlayapti. Mana bu yerda xizmat qilayotgan akalar. Assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? Harakat bo'layaptimi? Hana aga Hala charchamayapsizmi? Zo'r, zo'r. Mehmonlar chaqirib qo'ymaysizmi? Kelinglar uloqqa. Yo, mana bu yoqqa kamera qarab gapiring. Qayerda bo'lar ekan deyapti-da, men aytdim mana shu yerda. Kanivodomda. Kanivodomda bo'ladi. Ko'pchilik hozir telefon qildi-da. Xujanda bo'lar ekan, bu yoqda bo'lar ekan deyapti. Mana ham ashaddiy balish. Nega qochasan? Ertaga hamma kelinglar, katta uloq. Bo'ldi mana. Hamma omadini bersin. Tinch, sog' o'tib olsin. Xudo havoni bersin. Ha, palvonlarga omad. Quvvat. Mana mana bu yerda tayyorgarlik ketyapti. Bo'ldi. Bo'ladi. Bemalol kelib. Manzil mana agar iloji bo'lsa telefon qilmasalaringiz ham mayli. Hozir telefonim internetda internet o'chib qolyapti. Mana videolarni joylab qo'yaveramiz. Adresi aytildi. Ertaga soat 10 da boshlanadi uloq. Harakat qilingizlar, ertaroq kelingizlar. Salomlar ko'p. Bir kunlik uloq. Ertaroq kelaverasizlar. Ertasiga Qaramozorga to'g'rasizlar. Qaramozorda ham katta ko'p ko'rib bo'ladi. Salomat bo'lingizlar. Bitta like bosib qo'yib, kanaldan uzoqlashmangizlar. Yangiliklar chiqib turadi.